Hurmatli aziz yurtdoshlar, bugun sizlarga o'tqop to'g'risida giyohlar tavsiya etmoqchiman. Bu o'zimiz tayyorlagan malham bo'lib, bir choy qoshiqdan 2 mahal yeyiladi. Ertalab och qoringa, kechqurun to'q qoringa. Bu barcha turdagi oshqozon, jigar, o'tqop, qortaloq faoliyatini yaxshilab beradigan mahsulotimiz hisoblanadi. Jigarga jon. Bir vaqt o'zida o'tqopni ham davolaydi. Именно hozir sizlarga o'tqop to'g'risida ma'lumot aytaman. Natijasi juda ham zo'r. Dimlanib qolsangiz, tiqilmalar hosil bo'lsa, havo chiqmasa, ichingiz yaxshi kelmasa, shularga giyoh dorilar. Mana bu ferula deyiladi. Bir osh qoshiqdan 2 mahal ichiladi. Bu ovqatlarni yaxshi hazm qildirib, tiqilmalar ochib beradi. Bir osh qoshiqdan 2 mahal ichasiz buni. Bu esa ichingiz qotadigan bo'lsa, ichingizni keltirib beradi, shlak tozalab beradi. Kanalizatsiyani ham har yili, masalan, 2 marta tozalaydigan bo'lsangiz, ichaklaringizni ham tozalashga to'g'ri keladi. O'shaning uchun bir yilda 2 marta shlak tozalashingizni tavsiya etardim. Barcha turdagi allergiyalar ketadi, tiqilmalar, keraksiz shlaklar ketadi. Ichingiz har doim yaxshi keladigan bo'ladi. Kuniga 2 marta borishingiz kerak. Корень одуванчик, bu qoqigulni ildizi o'zbekcha qilib aytganda, lekin judayam zo'r giyoh hisoblanadi. Bu oshqozon, o'tqop, qortaloq, jigar ish faoliyatlarini yaxshilab beradigan eng zo'r narsa. Ham immunitetni ko'taradi, jigar, buyrak, barcha turdagi kasalliklar bo'yicha ishlatilsa bo'ladi. Onkologiyagacha ishlatiladi bu. Расторопша doni tayyorlangan. Har kuni bir choy qoshig'ini 200 gramm suvga damlab, 2 mahal 100 grammdan ichsangiz, bu ham jigar faoliyatlarini yaxshilab, o'tqopni davolab beradigan bitta giyohlar hisoblanadi. Natijasi zo'r, amalda ishlatib ko'rishingizlarni tavsiya etardim.